Bizda hozir Asmir. ASMR qilamiz. Ketdik. Bizada dovcha bilan rivoj. Bizada rivoj deyiladi, sizlardachi? Hozir клубника va tuz. Клубника ni tuz bilan yesam. Yoqdi. Давайте, ketdik. Rivojni ikkinchi marta yeyapman. Tuzga botirilgan. Wow. Videoni homiladorlar ko'rmasin. Homiladorlar ko'rmasin bu videoni. Kechqurun ham ko'rmanglar. Ovozi вообще zo'r. Romantika qilamiz. Dovchani oldin yoshligimizda daraxtga chiqib yerdik. Gap bo'lishi mumkin emas. Вообще zo'r. Navbat qulupnoyga. Degustatsiya qilamiz. Вообще chiroyli. Tuzdan keyin клубника. Qanaqa chiroyli. Вообще zo'r. Keyingi videoda nimani ASMR qilishimizni kommentariy yozib qoldiringlar. Bu videoni